Assalomu alaykum. Men Hududgaz Farg'ona gaz ta'minoti filiali matbuot xizmati tomonidan yaratilgan virtual sun'iy intellektman. Mening ismim Yan Asila. Mening vazifam gaz masalalariga oid dolzarb axborotlarni sizga o'z vaqtida, aniq va sodda tarzda yetkazishdir. Gaz ta'minoti jarayonlari joyida o'rganiladi va muhim ma'lumotlar sizga bevosita yetkaziladi. Maishiy gazdan to'g'ri va xavfsiz foydalanish har bir xonadon uchun muhimligini eslatib turamiz. Gaz ta'minoti bilan bog'liq axborotlar ijtimoiy tarmoqlar orqali siz uchun ochiq va tushunarli tarzda taqdim etiladi. Shu sababli bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib boring va qo'llab-quvvatlab turing. Men Bu muhim. Gaz ta'minotiga oid uzilishlar, tavsiyalar haqida vaqtida xabardor qilib turaman. Bu yangi davr, yangicha yondashuv. Bizni kuzatib boring va fikringizni izohlarda qoldiring.